Assalomu alaykum, bizni qadrli YouTube'dan, Telegram'dan, Instagram'dan kuzatib boruvchi qadrli obunachilarimiz. Hammalaringni hayit bayrami bilan kirib kelayotgan hayit bayrami bilan tabriklagan holda Nexia 3 Ravon avtomat korobka mashinamizni sizlarga obzor qilib berish boshladik. Mashinamiz polna shumtika bo'lgan, 2.5 turib yurgan, kraskalari bitta krilosida bor, qolgan joyi toza, balon holatlari juda yaxshi zimni balonlar bilan turibdi. Salon qismi ham juda ham yaxshi ko'rishingiz mumkin. 907 pultlari bor. Mashinamiz 4-chi pokoleniya propan gazda. Holati juda yaxshi. Salon qismi, chixol, polik, hamma narsasi tayyor. Ko'rib turganingizdek, avtomat korobka Nexia 3imiz 907 pultlari bor. Bu faqat bizda. Hayit bayrami munosabati bilan bu narx faqat bizda bor. 8750 dollar emas, 7850 dollarga berib yuboramiz. Har doimgidek bizning manzilimiz Bayroqdagi Urgut kinoteatrida. Quyidagi telefonlarga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laning. Tezda birinchi aloqaga chiqqan klientimizga berib yuboramiz.